Alo, aya, pul kerak. Senga pul kerakmi? O'zing ishlab top, tushundingmi? Assalomu alaykum, nima buyurasiz? Nimalar bor? Hozir. Xo'sh, qanaqa ovqatlar bor ekan? Osh. Hozir. Ha, varaqqa yozib keldim. Bu yoqda faqat osh yozilganu. O'zi osh markazi ekanda bu yer. Bo'pti, to'y oshi bormi? Hozir. E, to'xta. Bor, xo'jayiningni chaqir. Yo'q bo'ldim, aka. Zo'r yuvibsan. Bu meni mashinam emas, narigisi meniki. Shunda pulim bermaysizmi? Shu orqadagi materiallarni tomga olib chiqish kerak, ukam. Haydavermaslaringizdan o'zim keta qolay. Oldin ukol qilganmisiz? Doktor, ukol qanchada ta'sir qiladi? Ta'sir qilyapti. Alo, aya, men ro'za tutmoqchiman. Ro'zani 10-kunimi? Ha, bo'lmaydimi? Bo'ladi, tutaver. Hop. Ani ro'za tutganlar uchun suv yo'qmi? Tushundim. Alo, aya, vaqt o'tmayapti-ku. Biror kimga yordam ber, savob ish qil. Hayvonlarga ham yordam bersam bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Alo, aya. Men baliqlarga yordam berdim. Nima qilib yordam berding? Magazinda hamma baliqlarni olib bitta amakiga berdim. U amaki hamma baliqlarni uyiga qaytararkan, daryoga. Aka, bu qancha? 300 ming. Ani ro'za tutganlarga skidka qilib bermaysizmi? Mayli, qilib beramiz. Qancha skidka qilib beraylik? 28 ming pulim bor edi. Uyalmaysizlarmi ro'za oyi shunaqa ish qilishga? Aql o'rgatyapsan? O'zi san qonunga aql o'rgatmagan. Sanga o'xshagan ba'zi bir insonlar uyalishi kerak. Ertalab saharxo'rlik qilib, shu bilan iftorgacha uxlaydigan. Shu ro'za tutishmi? Kim aytdi, ayam aytdimi? Nimani? Abidgacha uxlaganimda. Bolalar, bugun kechki klubga boramiz qizlar bilan. San borasanmi? Конечно. Sanchi? Aya, klubga borsam maylimi? So'roq qo'y. Aya, qaysi biridan olay? Qizildan olur. Aya, nima ovqat yey? Suyuq ovqat ye, bo'lmasa oshqozoning og'riydi. Suyuq ovqat bering. Mastavami, sho'rvami? Aya. Kecha karilayotganding, urishasanmi endi? Alo, aya. Urushasanmi deyapti, urushaveringmi? Urushma, usting kir bo'ladi. Yalang'och urushaman, urushasanmi? Manga uylanasizmi yoki bunga uylanasizmi? Xo'sh. Aya, qaysiga uylanaman? Sevinchga uylanasan. Sevinch, sanga uylanar ekanman. Mana uylanding, endi onangdan ruxsat so'ramassan, ha? Endi ruxsat so'ramayman. Endi kechki saunaga boramiz. Ye? Yana onangdan ruxsat so'rayapsanmi? Yo'q, xotinimdan ruxsat so'rayapman. Iltimos, boray. Nazira, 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 yuragim. Dada, Ha? sigaret cheksam nima bo'ladi? Og'zing yirtiladi. Og'riydi-ku. Dada. Qizlar bilan gaplashib, bir tem pulim bo'lmasa ham hamma narsa olib beraman deb aldasam nima bo'laman? Cho'qintoy bo'lasan. Voy cho'qintoy. Go'yo topdi chamam. Ha? Cho'ntagingizdan pul olsam nima bo'ladi? Qo'ling kesiladi. Ay, og'riydi-ku. Ming pulingiz. Yaxshimisiz? Charchamadingiz? Ha? Pivo ichsam nima bo'ladi? Ko'taning chiqadi. Ay, og'riydi-ku. Dada, Ha? moshinda urib olsam nima bo'ladi? Moshina urib oldingmi? Pivo ichsang nima bo'lardi? Ay, og'riydi-ku. Alo, aya, men pravo olganimda aytdimmi? Ha, 50 marta aytding. Ha. Ha, so'ra qo'y. Права oldingmi? Ha, qayoqdan bildingiz? Peshonaga yozib qo'yibdi-yu, права si bor deb. Kuyayaptimi? Nima kuyaptimi? Ovqat. Ovqat kuyayaptimi deyman. Voy. Ovqat qo'yib chiquvdim. Alo, aya. Ha, Права olganim dadamga aytdimmi? Dadangni почка sini sotib права ga pul berdik shekilli. Demak, aytibman. Imtihondan necha marta yiqildingiz? 23 marta. Oho, shu yerda yashayotgan ekansizda. Sani права ng bor. Nega piyoda yuribsan? Meni права m bor, lekin moshinam yo'q. Aka, права o'ynaysizmi? Права ng bormi? Ko'rmisiz? Права ng qanchaga tushgan? 5 millionga. 5 millionga права. 150 millionga mashina. Kamiga shtraflar. Oho! Uka, shuncha расход qilgandan ko'ra 3 million so'mga bitta shofyor olsang bo'lmaydimi? Bila, shuni o'ylab ko'rmabman-ku. ¿Y qué fue? No hiciste nada. Xullas, men bozorchilikka qarab shu yerda o'tirasan xabardan. Tushundingmi? Men borib go'sht olib kelaman. Dada, qo'rqaman-ku. Qo'rqma, shu yoqqa qarab tur, hozir kelaman. Tushundingmi? Dadam nega kelmayapti? Nahot meni tashlab ketdi? Nega tashlab ketdi? Qurbaqaga nos chektirganim uchunmi? Yo'q. Dadamni o'g'irlab ketgan. Men qutqarishim kerak. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadangni ko'rinishi qanaqa o'zi? Amaki, dadam ko'rmadi. Amaki, dadam ko'rmadingizmi? Dadang kimga o'xshaydi? Ana shu odamga o'xshaydi. Dadam, dadam. Ha, boshqa taraflarni ko'raylik. Dada. Narsalar qani? Turibdi. Qani narsalar? Yo'q-ku. Tez oldimga keldi bunaqa. Ay, og'riydi-ku. Alo, aya, jo'ralar bilan cho'milsam bo'ladimi? O'zi o'tgan safar bir o'limdan qolding. Yo'q, bular аккуратный cho'milar ekan. Xo'p, mayli. Ehtiyot bo'lib cho'mil. Xo'p. Bo'ldi. Yur, cho'milamiz. Men suzishni bilmayman-ku. Menda bitta zo'r reja bor. Ayang telefon qilyapti. Alo, aya. Cho'kib ketmadingmi? Xohlasam ham cho'kib ketmasam kerak-ku. Ketdik, cho'milamiz. Sen nima kiyiming bilan cho'milyapsan? Ayam aytdi, kiyimingni yechma dedi, shamollarkanman. E, bola, nima o'ynaymiz? Do'stlar, nimada o'ynaylik? Mosh o'ynaylik. Давай, ketdik, ketdik. Tosh topar o'ynaymiz. Men otaman, sizlar topasizlar. Ay, boshim! Boshqa o'yin o'ynaymiz. Alo, aya, bu yoqda ilonlar bor ekan. Voy o'lay, qayerda? Ha, u yoqda bolalar nos chaktiryapti. Voy, qayerni nosi? Toshkentda nosi. Ha, hech narsa qilmaydi. Samarqandni nosi. Ha, Samarqandniki ekan. Ha, o'ldi u ilon. Urgutni kim edi? Mambo. Dada, bu meni kimga? Qo'shnini o'g'liga. A, sanga bo'ladi. Dadajonim, jonim dadam, qalbim to'shay poyangga. Bor, o'shalarga bor, sevsa seni. Yorib yubording. Faqat bitta shartim bor. Oldin karakarani yodlaysan, keyin велик ni haydaysan. Ungacha велик pelik yo'q. Boya aytgan she'rim unuting. 2 kere 6 75, 2 kere 7 72, 2 kere 8 23, 2 kere 9 30. Man to'pay deb o'ylayapsan. Dadam karakaran bilmaydi deb o'ylaysan. Ana uni qara. 2 kere 9 18 ekan-ku, nimaga aldayapsan? Dadam, shunday велик haydagim kelyapti. 3 karra 9. Umuman haydagim kelmay qoldi. Dadam, Ha, kerak yodladim. 3 karra 3. 9, 4 karra 4. 16, 6 karra 6. 36. O? O, молодец. Bor, hayda. O'zimni o'g'limda. Qo'rquvni yengadigan dori berib yuboring. Nima qilasan uni? Anu, dadamga kara-kara aytganimda qo'rqib aytolmayapman-da. O'zi bilaman. Ma, faqat bitta ich. Ko'p ichmagin, tushundingmi? Hammasini ichsam zo'r aytaman kara-karani. Siz odam emassiz. Men sizdan qo'rqmayman. Siz o'z farzandini kara-kara orqali qiynayotgan bir razil odamsiz, tushunyapsizmi? Men buni hammani oldida ayta olaman. Hammani oldida baralla ayta olaman. Xudbin insonsiz. The Bluetooth device is connected. O, ana turgan butilkani olib kel bu yoqqa. Ay, og'riydi-ku. Bom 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 bom. Dada, chaqirgan ekansiz. Kolonka qani? Texnologiya. Ha, mayli. Hozir do'konga borasan, 95 qora choy olasan, tushundingmi? Qaytarchi. 90 95 qora choy. Bo'ldi, ma'qul. Sur. Qora choy 95. Oy, choy, choy, moy. Kirsa sol Naski. Esimdan chiqib ketdi-ku. Dadam omlet qiladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, kim bu? Ha, o'g'lingizni do'konga chiqarganmidingiz? Ha, chiqargandim, tinchlikmi? Ha, shu nimaga chiqargandingiz? Sizga nima, kimsiz o'zi? Aytmayapti nimaga chiqarganini. Uf. San nimaga jo'natgandim? Shuni sizdan so'ragan keldim. Choyga jo'natgandim-ku. Xo'p. Choy berib yuboring. Qanaqa choy? Qora choy. Oddiy qora choy, tushundingmi? Ya onang. Ko'k choy berar ekansiz, ko'k choy bering. Xo'p, qanaqasidan? 95, 100, 101. Manavi 95 ko'k choy. Manavi 110 ko'k choy. Manavi 92 ko'k choy. Mana aka, o'zingiz tanlab oling. O'g'lingiz bor, urib xit qilib yubordi-yu. Qora choy aytmovdimmi mabodo? Uf, charchab ketdim. Ha, ya. Ish gaplashdim. Ertadan ishlaysan. Maktabga formangni o'zing qilasan, tushundingmi? Xo'p. Mo'rsam quyi, nechi pul o'zi? 20 ming. 20 ming? Nima buncha qimmat? Kiyimni narxi oshibdi. A, kiyim bilan mo'rsi nima aloqasi bor? Sizga aloqasi yo'q, menga aloqasi bor. Olasizmi, yo'qmi? Ha, молодец. Sendek yoshlarim kamayib ekan. A, endi ishlab uyingga pul olib borasan-da. Yo'q, kiyim olaman. A, kiyim ham yaxshi. A, endi ishlab ota-onangga kiyim olib bersang yaxshi. O'zimga kiyim olmoqchiman. Mo'rsan qo'ychi. Afandini gapi kalta. Mevasi harom xarajda. Xo'jayin, men ishdan ketmoqchiman. Iya, nimaga ketyapsan? Tufliga 200 ming pul yig'ib oldim. Hozir. Allo, ha, ya. Yaxshi ishlayapsanmi? Yo'q, ishdan bo'shayapman. Nega? Tufliga 200 ming yig'ib oldim. A, tufli 300 ming-ku. Uf. Yana 3 kun ishlarkanman. Ildizi katta. Mag'zum Shoda, ketdik maktabga. Ketdik. O'zing g'alati his qilmayapsanmi? Mm-mm. Yur. Harakat barakating qani? Katta hamma salom alaykum. Dada, men ketdim. Qayoqqa ketyapsan? Anvar bilan to'p o'ynayman. Ana to'lqin alkashni o'g'lini aytyapsanmi? Uni dadasi алкаш emas, сварщик. Va unga qo'shilma, uni otasi алкаш, mani jo'ram bo'lgan yoshligida, tushunyapsanmi? O'g'li ham алкаш bo'ladi. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shil. Men dadam boy, kuchli. Mana shu этаж hammasi bizniki. Men dadam baquvvat, har kuni ertalab tosh ko'taradi, chopadi. Bir ursachi, kuchuklar "O" deb o'lib qoladi. Kim bu arriq odam? Tanimayman. Nima bu yoz мошенник ni o'g'liga qo'shilding, a? Buni otasi yolg'onchi, o'g'li yolg'onchi. Shunga qo'shilib yolg'onchi bo'libsan san ham. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shilgan yaxshi bola, ey. Qiz, qayt qibirdan. Sani Akmal befarosatni o'g'liga qo'shilyapsanmi? U ham otasi shunaqa, biz bilan bitta davrada o'tira olmasdi. E, farosatsiz. Undan ko'ra Alini o'g'li Valiga qo'shilgan, otasi мужик odam. Pul qidiryapsan? Tepada. San cho'ntagimda pul o'g'irlashni o'rganibsanmi? San otash o'g'rini o'g'liga qo'shilib, o'g'irlikni o'rganding, tushundingmi? San ana Alini o'g'li Valiga qo'shilgan, tushundingmi? Bugundan qo'shilasan. Qo'shilsam qo'shilaveraman. Vali, dadam aytdi, sen bilan o'ynar ekanman. Sen dadang erkak odam ekan. Voy, zo'r-ku, endi birga o'ynaymiz. Salom, папаша. Sanga Alini o'g'li Valiga qo'shil degandim. Qizlarga qo'shilib yuribsanmi? Yo'q, siz aytgandek Alakani o'g'li Valiga qo'shildim. Alo, Ali, sen o'g'illi bo'lganmisan yo qizli bo'lganmisan? O'g'illi bo'lganman. Просто qiz farzand kutgandim-da. Ay, yuragim. Ay, qattiq og'riydi-ku. Dada, kim bu? Bu eng yaqin do'stimning o'g'li, jiyanim. Bugundan boshlab bizni uyda turadi. O'qishga tayyorgarlik ko'radi. Dada, bu nima jinniga o'xshab issiqda chopon kiyib olgan? E, bu aqlli yigit, mo'min qobil bola. Sigaret zararligini kitoblaringizda o'qimaganmisiz? Yo'q, o'sha varog'ini yirtib tashlaganman. Ha. Kitob o'qiyapsizlarmi? Dada, Sendan go'zal yo'qdir husni kamolda, sokin bulutlarga oshno bulbul dil. Bulbul. Alo, jonim. Ha, Toshkentdaman. Qachon ko'rishamiz sen bilan? Dadam. Alo, alo, jonim deb. Ey yuzing gul bargiga oshiq hayron sabo telbalar. Tavba, tavba, tavba. E, bo'ldingmi? Yur, kompyuterga boramiz. Yo, dadam omlet qiladi. Hech narsa qilmaydi, yur ketdik. Yur, bo'pti. O'qimishli bolani yo'ldan urib kompyuterxonaga olib keldingmi? Yo'q, dada, men emas, u. Assalomu alaykum. Kiyiming kissangda yuradimi seni? Qaraja, senga hozir bitta bot aytaman, o'qishga kirganingdan keyin juda kerak bo'ladi. Qulay ijara bot. Botga kirib, start belgisini bosamiz hamda "Ijara qidiryapman" tugmasini bosib, o'zingizga kerak bo'lgan lokatsiyada 5-7 kilometrda xuddi shunday sharoitga ega bo'lgan uy egasi bilan to'g'ridan to'g'ri bog'lansa bo'ladi. Bu botni hozirdan Telegramingga saqlab qo'y. Juda kerak bo'ladi. Zo'r botda. Dada, bu botni hech kimga bermayman, zo'r bot degandingiz-ku. Ukajon, unaqa chiqiroqlik qilmangiz. Unaqa gapirmang, umuman yarashmayapti sizga. Jinni? O jinni. Jinni emas, jinni voy. Men diskotekaga ketyapman. Dadang so'rasa, kutubxonaga ketdi degan. Xo'p, kech kelaman. Aytma hech kim, tushundingmi? Jinni. Ay, og'riydi-ku. Alo, aya, men ishni boshlayapman, duo qiling. Xo'p, bolam, yaxshi ishla. Yo'llarda ehtiyot bo'l. Ko'p-ko'p доставка lar bersin. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Доставка qani? Qolib ketibdi. Ha, shuni bilar ekansan, orqaga qaytib olib kelsang bo'lmaydimi? Birinchi sizga aytay dedim-da. Endi shuncha yo'lga borib qaytib olib kelasanmi? Borasizmi men bilan? Ya aka, assalomu. Hali ko'chani boshiga tashlab qo'ying, aka. Litsenziyam yo'q. 10 000 beraman. Odam tasholmayman, litsenziyam yo'q. 50 000 beraman, aka. Allo, доставка ngizni olib keluvdim. Bo'ldi, olib chiqib bering, eng oxirgi qavat. Assalomu alaykum. Voy, terlab ketibsiz, liftda chiqdingizmi? Yo'q. Ha, zinada chiqdingizmi? Yo'q. Voy, unda nimada chiqdingiz? Skuterimda chiqdim. Allo, ho, aya. Shoshilmasdan, bir palakat qilmasdan sekin sekin hayda. O'zi skuter birovniki, tushundingmi? Xo'p. Kaskaga hech narsa qilmadi-ku. Dadam, mashina haydagim kelyapti. Mashinangizni hayday. Mayli, bor, hayda. Rahmat. Sizni mashinangiz yo'q-ku. Nima so'rayapsan bo'lmasa? Mashinangizni yaltirlatib yuvib bersam haydatasizmi? Ha, haydataman. Suv olib kelib bering. O'zim olib kelaman. Yo'q bo'ldim, endi haydatasizmi? Haydatardim. Qara, benzin tugab qoldi. Soat nechi bo'ldi? Soat 12. Hech soat 12 da sizni birov so'kkanmi? Yo'q. Jimot. Izlarimni boylab yurgan tog'am bor. Tog'am, meni yaxshi ko'rasizmi? Ha, jiyan, judayam. Judayam yaxshi ko'rasizmi? Ha, judayam yaxshi ko'raman. O'zi mashinangiz bitta haydang. O'ylab qarasam unchalik yaxshi ko'rmas ekanman. Hazilkash. Jo'ralangiz bilan hazillashasiz. Ha, jinnivoy, xafamisan mandan? Mashinnik. Mashinangga o'tirsam kurra bo'lib ketay. Yur, mashinamni haydataman. Voy qiyomatli akam. Oho, mashinada yashaysizmi? Ha, viloyatga qatnayman-ku. Ishingizni shunda yuvasizmi? Hı? Endi bundan ishlatmaysiz. Biomet shotkalarni hech kim aytmaganmi deyman sizga. Biomet shotkalarining tolalari milklarni shikastlamaydi. Undan tashqari juda ko'p vaqtgacha xizmat qiladi. Endi har oy shotka almashtirishga hojat yo'q. Biometdan ishlating. Haydash bilasanmi o'zi? Qarang. Ey, menga qarang. O'g'lingiz mashina haydating, haydating dedi, haydatdim, urib oldi mashina. To'g'rilab berasizmi endi? Men senga mashinangni ber dedimmi? Mashinani ber dedimi dedi. Yosh bolaga ham ishonib mashina beradimi? Yosh bolaga ham ishonib mashina beradimi? Hozir ketsin-da, basharangni yirtaman. O'zim qolaman. Ketdim men. Ketmang. Ketasizmi? Ha, mayli. Bu yoqqa keta tormoz. Ha, o'sha tormoz topolmay qoldim. Boya. Mambo. Alo, aya, sizni tabriklayman. So'xrob jo'ram kredit oldi. Siz unga kafil bo'ldingiz. Men hech narsaga qo'l qo'yganim yo'q. Ertalab ukam kundaligiga qo'l qo'yib berdingiz-ku. Xo'sh, O'sha kundalik emas edi. Jo'ra, kredit to'lashga qiynalmayapsanmi? Yo'q. A biz qiynalyapmiz. Ayamni topgan oyligi seni krediting to'lashga ketyapti. Qachon to'laysan? To'layman, vohma qilmagin, oyligim tushmayapti-da. 6 oy tushmadim. Nima xohlaysan? Kredit to'lash kerak. Uf, to'layman. Qachon? Qachon to'laysan? Krediting qachon to'laysan? Krediting qachon to'laysan? A, to'layman dedim-ku, Elyor jo'ramiz Rossiyadan pul tashlayapti. Bankdan sразу olib kreditni yopib yuboraman. Oyoq kiyimimni ber. Rossiyadan pul tashlasa bankka borishing shart emas. Milliy pay ilovasi bor-ku. Rossiyadan turib to'g'ridan to'g'ri krediting yopsa bo'ladi. Undan tashqari Uzcard, Humo, dollar bo'lsa Visa kartalariga pul tashlasang bo'ladi. Yangi funksiyalari qo'shilgan, kommunallaringni ham to'lasang bo'ladi. Eng asosiysi ishonchli 880 ming obunachisi bor. Qo'llab-quvvatlash xizmati 24/7 ishlaydi. Mabodo problema bo'lib qolsa. Serios? Hozir borib Elyorga aytaman. Nima vaqtlar aytmading? Qayerga ketdi u? Sendan pul olgani ketdi. Sen Rossiyada ekansan-ku. Qachon to'laysan? Jonimga tep ketdi. Hech bo'lmasa shu bo'lmagan olib tur. Beraman shu pulingni. Assalomu alaykum. Bankdan keldik. Kreditingizni to'lashingiz kerak. Mana kredit, boshqa qaytib kredit olmayman. San kuchuk ko'zimga ko'rinmagin. Bu yoqqa kel. Chegirtka kelib жатыр, qurbaqa kelib жатыр. Dadam ko'rmasin. Uyda nima sasiyapti? Oyog'ingiz sasiyapti. Mani oyog'im sasimasdi-ku. Aka, siz eng yaqin qo'shnimizsiz-ku. Sizga bitta gap aytsam, dadamga aytmaysizmi? Yo'q, aytmayman, aytur. Bu basharangizni aytib qo'yadiganga o'xshayapti. Aytmayman. Ayt, ayt, ayt. Men kechqurun siyib qo'yapman. Ha, hech narsa emaski, yo'li bor buni. Qassobxonaga borasan, bitta yaxshi qo'chqorda boya Nima yeyapsan? Qo'chqorni moya. Uyda nimadir sasiyapti-da. Ha, yaxshiman, yaxshiman, o'zing nima? Suyib qo'yapti ekan. Har kuni kechasi shamollab ketganman. Bo'pti, mayli. O'rtog'ing Shahzod bor-ku, har kuni suyib qo'yayotgan ekan. Men sharmanda. Bu yoqqa kel. Bormayman, aldaysan sen. Bormayman. Uf, bormagandim-ku. Uf, dadam bizni o'ldiradi. Dastiq. Nima sasiyapti desam, san ekansan-da. Bu yoqqa keda siyg'oq. Ay, og'riydi-ku. Dars, dars, har kuni dars. Mehmon yaxshi. Mehmon keldimi? Uydagilar hamma yaxshimi, charchamasdan? Ha, keluvdik biz ham. Ha, yaxshi. O'zingiz yaxshimisiz? Tog'a, assalomu alaykum. Ye, jiyan, qalaysan? Yaxshi. Men ketdim ko'chaga. Qayoqqa? O'ynayman. O'ynasam bo'ladi-ku, to'g'rimi? Mayli. Rahmat. Jinnivoy, dadang qanday ruxsat berdi ko'chaga o'ynagani? Bizni uyimizga mehmon kelgan. Men xohlagancha o'ynashim mumkin, xohlagan ishimni qilishim mumkin. Utti putti utti tu. Na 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 utti tu. Ha, qaynonalar yaxshimi? Rahmat, o'z joyidami ishlaringiz? Rahmat, rahmat. Yaxshi yuribsiz. Ha, o'zi yaxshimi? Ha, yaxshi, rahmat. Yo'q. Ey, yoqqangni to'g'rilayapman. Tog'a, Jiyan, dadam, Ha, anu yaqinda olib kelgan chokatellamizni qayerga qo'yuvdik? Eslolmayapman. Chokatella? Chokatella qolmagan. Yo'q, kechagina olib kelgan yangi chokatella bor-ku. Ha, kechagi chokatellami? Tosh ustida turibdi. Qayerda? Tokchani ustida turibdi. Rahmat, dadajonim. Tog'a, O jiyan, siz uyingizda biror nima sinsa nima qilasiz? Kelgan balo qazo shunga ursin deyman, jiyan. Zo'r ish qilar ekansiz. Kelgan balo qazo shunga ursin. Mayli, pochcha, o'tinglar bizaniki ham, kutaman. Xo'p, xo'p, pochcha, rahmat. So'nggi so'zimni aytsam bo'ladimi? Xo'sh. Ay, og'riydi-ku. Assalomu alaykum. Jiyan, yaxshimisan, sog'lig'ing yaxshimi? Charchamayapsan, tuzukmisan? Agar uyga mehmon kelgan ekan, men o'ynagani ketdim. Nima bo'pti, doktor? Oho, sahringiz oshib ketibdi-ku. Elyor bo'lmagan, shundaymi? Assalomu alaykum akalar. Gripp bo'lib qoldim. Ayam uyda yo'q edi. Nima qilsam tezroq tuzalaman, ha? Buni yo'li oson. Короче, turibdi olasan-da, asalga yaxshilab aralashtirib yeysan. Otday bo'lib ketasan. Turibni asalga aralashtirib ichuvdim. Ha, jigarni ham zo'riqtirib qo'yibsiz-ku. Akalar, umuman ishtaham yo'q. Hech narsa yeyolmayapman. Nima qilsam bo'ladi? Ishtahangni ochishni zo'r bitta yo'li bor. Ko'proq qalampir ye, ishtahang ochiladi. 33 ta qalampir yegandim bir yeyishda. Jigarlaringiz titilib ketmabdi haliyam. Anginalar shishib ketgan. Nima bo'ldi? Tomog'im вообще qisib qoldi. Nima dori ichsam bo'ladi? Jonga tegding-da. Zahar zahar kesadi. Мороженое yeysan xullas. 19 tagina мороженое yegandim. Birdan 20 ta qilmabsiz-da. Juft bo'lardi. Akalar, umuman mazam bo'lmayapti. Nima qilsam bo'ladi? Toza jonga tegding. Bor, bitta свеча ol, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Свеча? Buni ishlatdingizmi? Bu mashinani свеча si-ku. Shuni keyin bildim-da. Rahmat, rahmat. Baxtli bo'ling. Yana, yana, yana. Rahmat, kinoyi. Belim og'rib ketdi. Kim edi o'zi bu? Bu qo'shnimiz Sherzod akani o'g'lida, yoshda sho'x, hech narsa qilmaydi. Yurmang, nasib topik. Qo'shni uyiga ko'p o'tayotgan ekansan a? Ha deb o'tirma, yosh kelin kuyov uyat bo'ladi. San uying bormi? Ha, uyim borda, ahmoq voy. Uyim yo'q bo'lsa sizni qo'shningiz bo'larmidim? Ha, bor o'sha uyingga, jinnivoy. Ket demoqchisizlarda, ha? Ha, ket. Yo'q, ketmayman. Endi qarab tur, men sani dadangga telefon qilaman, otangga telefon qilaman. Bo'ldi, bo'ldi, kazonlik shart emas. Mana uni olib ketaman. Men senga nima degandim? Baribir telefon qilibdi-da. Terpelli. Hayotim mazmuni, senga sovg'a olib keldim. Aytgan narsalaringni olib keldim. Bugun kechga mazza qilib romantika O'zingga olgan shokoladni onang nomini ham bilmasa kerak. Toy bola. Uzr, qo'yilib ketibdi. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Suhrob aka. Yuring, yangam chaqiryapti. Ertalabdan kelib olgansanmi? Maktab borsang bo'lmaydimi? Gripp bo'lganman. Hammaga yuqadi borsam. Nima, bizga yuqmaydimi? Kattalarga yuqmaydi. Yuring, ketdik. Qarab turdasan, qarab turdi. Kelingda, kelingda aka. Mana o'g'liz, mana siz. Nima qilsangiz qiling. Yangi uylanganman, tushuninglar sizlar ham mani. Ning bor uzr aka. Men senga nima degandim? Remeningizni bering-da. Remen bilan urmang. Nimaga? Remen bilan ursangiz, ay og'riydi-ku. Shu o'g'ling zo'r bolada. Katta bo'lsa katta odam bo'lib ketadi yo. Assalomu alaykum. Mana amirimmi? Qayerdan olding? Ko'chadan topib oldim. Uzr. Shu o'g'ling yaxshi-yu, salgina o'g'rivachcharoqda. Shokirni do'konidan 1 kilo tovuq go'sht olib kelma. Xo'p. Dada, mana tovuq, mana pul. Pulni nimaga qaytarib olib kelding? Do'konchiga yordam qiluvdim, tekinga berdi. Nima hamma joying pat? Qo'shni, tovug'im sizlarnikiga o'tib ketmadimi? Yo, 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 ko'rmadik. Ha, uni to'yi zo'r o'tdi, ha? Dada, maktabdan DVD yutib oldim. Ish qilib o'g'irlab kelmadingmi? Maktabdan olimpiadadan yutdim. Va, bizni o'g'ilchani qara, olimpiadada yutib kelyapti. Yaxshi-yu, lekin bugun yakshanba, maktab yopiq. Ha, o'nlang. Falon viloyatning falon tumanida Qo'shni, Gulmatvoni kimdir pensiyasini o'g'irlab ketibdi. Davlina qilib mazasi qochib o'tib qopti. Tezroq yuring. Ular agar ko'chadan topib olgandim. Men senga necha marta aytgandim, o'g'irlik qilma deb? Ey dada, boshqa qilmayman, urmang. Sen baribir o'g'irlik qilasan. Yo'q, rostdan boshqa qilmayman. Agar o'g'irlik qilayotgan bo'lsang, qo'lingni urib sindiraman. Qara-ya. Xo'p, xo'p. Qo'shni, molim yo'qolgandi, sizlarni molxonalaringizdan ovoz eshitilyapti. Bilaman shu yerda, olib ketay shuni. Ha, shundan keyin boshqa qilmayman. Shayqada, shayqa. Endi meni shayqada. Dada, bu yoqqa nega keldik? 60 marta aytdim, amakini uyiga mehmonga kelganmiz. Uyda aytgan gaplarim esingdami? Qishloqqa mehmonga borganingda mol tagiga bormaysan, dasturxonga yopishmaysan. Esimdan chiqib ketdi. Shuni bilib uyda yozib kelganman. Uyda qolsam bo'lar ekan. Amaki! Jiya. Amaki! Hojatxona qayerda? Ha, mehmonlar kelib zo'r ish qilibsizlar, ha, olinglar. Olaylikmi? Tushundim, 3-qoida. Qanaqa qoida? Ha, anu huquqdan tayyorlanyapti. Amaki, anu bitta narsa so'rasam bo'ladimi? Bu narsalar ko'rgazmaga qo'ymaganishga to'g'rimi? Yo'q, yeyish uchun qo'yilgan. Ana, ko'rgazmaga qo'yilmagan ekan. O'zi qarindoshlarning uyida mehmon. Dada, 6-qoidani buzib qo'ydim. Qanaqa qoida edi u? Molxonaga bormaysan, mollar oldiga yaqinlashmaysan. Xo'sh. Yo, o'zi men molxonaga bormoqchi emasdim. Molni sug'orish kerak ekan, keyin xo'p dedim. Mol keyin qochib ketdi. Orqasidan yugurdim. Mendan qo'rqib ariqqa sakradi. Hey! Siz ishni bilmaskan cho'kib o'ldi. Yaxshi. Narsalarni yeb ketamiz. Dada, yana bir kun qolaylik. Hali Toshkentga ammang uyiga ham borishimiz kerak. Ertaga taksini qayerdan topaman men? Rizoga ilovasi bor-ku, uyingizdan turib xohlagan manzilingizga olib borib qo'yadi. Ular 4 kishi olmaydi, 3 kishi oladi. Orqada ikkalamiz mazza qilib ketamiz. Narxlar oldindan kelishilgan, savdolashib o'tirmaysiz. Hamma viloyatdan Toshkentga, Toshkentdan hamma viloyatga qatnaydi ular. Pochta xizmati ham bor. Hozir zakaz qilib qo'ysam ertaga keladi. O, zo'r ekan. Mayli, ertaga ketaveramiz. Kim nima bo'ldi? Jiyan, quymoq qilib beraman deb. Ha, onangni emgir. Kecha aytdim ketaylik deb. Ay, yo'g'raydi-ku.